Tasavvur qiling, O'zbekistonda to'ylar bo'lmasa. Agar O'zbekistonda to'ylar bo'lmasa, bir oydan keyin oziq-ovqat mahsulotlari va meva-chevalar arzonlashib ketadi. Axir asosiy xaridor endi yo'q. 2 oydan keyin to'yxona restoranlar yopila boshlaydi. 3 oydan keyin avtomobil narxlari pasayadi. Bozor endilikda hech kimga kerak bo'lmay qolgan Gelandewagen, Range Rover va Mercedeslarga to'lib ketadi. 1 yildan keyin o'zbekistonliklar to'plagan pullarni qayergadir sarflash kerakligi haqida o'ylab qolishadi. 1.5 yildan keyin tovarlar sifati yaxshilanadi. Odamlar talabchan bo'lib boradi. Axir endi ular o'zlari uchun xarid qilishadi. Kimningdir to'yiga sovg'a qilib yuborish uchun emas. 2 yildan keyin iqtisodiyotda sezilarli o'sish ro'y beradi. To'y sanoat ishbilarmonlari o'zlari uchun yangi hisoblangan, aholi va iqtisodiyot uchun esa ko'proq foyda keltiradigan biznes turlarini kashf qiladilar. 3 yildan keyin oxirgi soxta qo'shiqchi yo'qoladi. 5 yildan keyin tadbirkor ayollar soni ortadi. 50 yildan keyin esa ota-onalar bolalarga bir paytlar katta-katta tadbir va ziyofatlar tashkil etib, umuman notanish odamlar taklif etilgan haqida g'alati voqealarni hikoya qilib beradi. Xorijda og'ir mehnat bilan topib yuborilayotgan pullar, to'y, orzu-havas kabi soxta narsalarga bu pullar sovurilmaydi. Bu pullar vatan iqtisodiyotini ko'tarish uchun sarf qilinadi. Vatan, millat chinakam boyishni boshlaydi. Asosiysi, endi to'y qachon degan savollar bo'lmaydi.